Assalomu alaykum. Hurmatli Parvoz aka ukalar. Ertamanda ozgina donlab beraman. Ishga ketaman keyin. Kaptarlar holatini bitta kuzatib beraman. Mana shu donlashim jarayonida men. Hammasi zo'rgina ishtaha bilan don yeyapti. Mani cho'karchalar ham ozgina kasal bo'lib og'rib qoluvdi. Darrov o'zim retseptim bo'yicha to'g'rilab davoladim. Xudo shifo, Alloh shifo berdi. Biz sababchi bo'ldik. Sirazi bir kunda yaxshilandi. Bir kun, 2 kun qunishdi kaptarlar, yashil axlat ketdi. Eng zo'r yo'li och qo'yish kerak kaptarni davolayotganda. Bitta qapasga shunday qamaymasdan qapasga oldin ochib qo'yaman. Chunki kaptar mana tashqarida yurgan kaptarni ko'rib urinish kerak. O'zini o'zi setkaga urib, qiynab, xullas chanqab qonni och qolish kerak mana shu. Mana bular ham yangi juftlik bo'lib olgan. Mana shu moda, chinni modaga qo'shilib olgan mana ham oqqa. Yangisiga qo'shilgan o'zini eski jupi mana uni siydi. Mana bu yerda yurgan so'zni mana. Bu moda mana uni juplayman deyapman lissiga. Keyin eslaringda qolsa mana mashali o'tgan safargi ko'zi og'rig'ida dorisini qilib tuzatib berganman. Buni ham ko'zini o'nda shunchaki shapaqlari qolgan xolos. Lekin atak ko'zlari cho'tki bo'lib ketgan kaptar gap yo'q uchyapti. O'zimni mana uchayotgan pisku maladoylarim bilan baravar chiqib ketib tushyapti. Chiroyli o'yini ham bor keyin kaptarda. Aytganim sababiki vaqt soati kelib super yulduz bo'lib chiqqanda bitta yana qaytarib ko'rsatib beraman degan maqsadda ko'rsatib qo'ydim. Qanaqa holatda kelganidi-yu kaptar, keyin qanaqa bo'lib ketishini ozgina vaqt kerak hamma narsaga. Kecha qopqonlarni bolasi sotilib ketdi. Sochchalar ham sotilib ketgan edi. Cho'ta aka olmadi telefonini bugun ertalab Andijonga sotilishi kerak edi. 5-6 kishi so'rovdi sochlarni ham yana. Sotildi deb qo'yibman men. Akaxonga ertalab telefon qilsam ko'tarmadi telefonini. Navbat ham yaxshi chuqur kaptar. Qanotini yulib tashlaganman xolos. Masa qattiqlik qildi bu kaptar, ketaman deb buni ishlayotgan joyimda ushlab keldim, tomga qo'nuvdi. Qiziqishda endi. Tayyor ishlab turgan joyimizga kelib qo'nib qolib ketalmay qoluvdi. Keyin hozir mana Eronlar ham, Induslar ham, Oqbakenlar ham, Qizilbosh ham, Pokiston ham, Saletti ham, xullas hammasi tuxum qo'yib tuxumda yotibdi kaptarlar. Mana ko'kboshlar. Mashina bolasidan hozir ko'kboshnardi bolasidan mana u yuribdi. 6 tamikan uni yana stoykasini cho'zyapti, 3 tani. Ashi ham mashina bolasi ko'kboshda, shu tovog'i bo'lsa kerak mashin bilan. Mahbakachi, ol. Mana ko'kkalsovmi? Ko'kkalsov. Ko'kboshli bolasidan 4 ta bor. Qizil kalsovnikidan 4 ta bor. Soting deb so'rashyapti. Pulini ko'targaniga, qiziqqaniga beryapman. Aka-ukalar oldindan aytib qo'ying. Uyimga kelib olib ketsa 400 mingdan berib boryapman. O'zim korobkaga solib chiqarib bersam, atrofga 500 ming chiqarib beryapman. Xohlagan kelib olib ketsa, xohlaganga chiqarib bering. Bunisini qizig'i yo'q. Endi 4 tani hammasi ham sotilmaydi. Sotilsam bir par sotsam, bir par qizil kalsovdan, bir par ko'kboshdan sotaman xolos. Chunki
O'zimga ham uchirgani enzaga qolishi kerak, zotga qolishi kerak baribir. Mana hali qopqonlar boqib chiqarib bergani bir xil bir tovoq chiqqan, juda chiroyli chiqqan bular ham. Bularni uchirgan olib bolaman o'zim. Ko'k boshdan menimcha 5 tamikina tashqarida. Xullas kalsosida bor rangi. Aka-ukalarimizga ertalabda zerikib qolmasinga video qilib qo'yib qo'yyapmiz. Mana shu chacharadimi qora ham yaxshi uchyapti. Chiroyli kapalakga o'xshab turib olib o'ynayotgan keyin. Mana Pokistonlar mana ichkari katta tuxum qo'yib bosib yotibdi bular. Bola bergisi bor karovchi kaptardi shetga. O'zim ham keyin yaxshi qiziqaman Pokistonga. Shuncha Pokistonim turib yuribdi mana shu yerda. 2-3 marta 350 ming qilishdi, bermadim kaptardi. O'sha oxirgi narxi 400 ming para bilan sotilsa 400 mingga beraman. Unaqida bermayman. O'zim 500 mingga sotishim kerak edi. Olmasam yuraveradi deb bergan joyim bor. Olaman dangal har dori chiqsa bor ushlab beraman ichidan. Shunaqangi kelishamanki, o'ynamasa, uchmasa qaytarib oladigan darajada kelishaveraman odamlar bilan. Prosta mujikka mujik bo'lsin, gap yo'q. Mana eronchalar ham